Bugun do'stlar, chingiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'ring. Ushbu videoda ko'rayotgan ko'zlaringiz bilan Allohning izni ila jannatda Allohning jamolini ko'ring do'stim. Sizning zurriyotingizdan Baytullohda imomlari chiqsin, hofizi, Qur'onlar chiqsin, jannatlarda boshingizga tojlar kiydiradigan farzandlardan chiqsin. Men shunchaki niyat qilyapman. Amin deb kommentariyada yozib chiqib keting do'stim. Ushbu tilaklar sizga yondosh bo'lsin. Ushbu videoda jannatda birga bo'lishni istagan do'stingizga, izlagan do'stingizga tashlab qo'ying. Qarang do'stim, siz arab alifbosini bilmaysiz, lekin Qur'on o'qishni qalbingiz ila xohlaysizmi? Ko'rib turgan kitoblar Kiril alifbosida yozilgan Qur'onimiz bo'lib, harflari nihoyatda dona-dona holatda marvaritdek yozilgan. Arab alifbosini o'qishni bilmaydigan insonlar uchun tavsiya qilamiz. Qaranglar, nihoyatda tiniq holatda yozilganda ushbu kitobimizni Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga Telegram, WhatsApp, Max tarmoqlari orqali bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ma'assalama.